assalomu alaykum hurmatli aziz youtube tomoshabinlari hamda uak tv obunachilari aziz opalar ukalar aka singillar uzoq musofir yurtlarda rossiyada qozog'istonda boshqa boshqa joylarda musofirchilikda yurgan aziz yurtdoshlar kayfiyatlar yaxshimi yaxshi yuribsizlarmi charchamayapsizlarmi karantinlar bilan imkon boricha sizni kayfiyatingizni ko'tarishga sizni biroz bo'lsa-da shu koronavirusdek bir balodan chalg'itishga harakat qilishga harakat qilib ko'ramiz azizlar hozir video qilish ham oson bo'lmayapti chunki xabaringiz bor karantindamiz butun o'zbekiston qolaversa butun dunyo karantinda hozir haqiqatdan ham o'zimemas shunaqa paytda bitta kichkina video qilmoqchi edim shunga hozir aktyor chaqiraman desam aktyor chaqirish ham muammo majbur bo'ldim shu o'zim aktyorni ham rolini o'zim o'ynayman xullas ikki kishilik video bu ikkinchi odamni rolini ham o'zim o'ynayman xullas bu videomiz s haqidaki bu ham bitta alohida rukin deb qarasak bo'ladi chunki shu narsani sekin sekin rivojlantirishga harakat qilmoqchiman e, masalan elimizni xalqimizni suyukli san'atkorlari taniqli kishilari so'z ustalari bu insonlar endi hayotlari ham bor uni o'tib ketganlari bor bu, bu dunyodan o'shalarni ham eslash bo'ladi ularni ruhlari shod bo'ladi qolaversa yosh avlodga shunaqa mashhur san'atkorlarimiz borligini yana bir bor eslatib qo'yish ma'nosida bo'ladi demak elimizni suyukli e, san'atkorlaridan xalq artisti nabaka rahimov e, hayot bo'lganlarida u kishini shu bugungi dolzarb mavzu to'g'risida intervyuga chaqirganimizda qanday vaziyat bo'lardi shuni birgalikda tomosha qilamiz qani marhamat assalomu alaykum assalomu alaykum navb aka xush kelibsiz studiyamizga e, yaxshi yetib keldingizmi charchamadingizmi qanday e, yetib keldingiz

endi nimaka bilasiz hozir juda yam dolzarb man bu koronavirus haqida shu sizni fikrlaringizni bilmoqchi edik xolos endi bu koronavirus haqida bo'ladigan bo'lsa bu o'zi xitoydan chiqdi deb eshitdim endi bir xitoylik isse bo'yicha ko'r shapalaknimi yokib kalabusshimi yeb qo'yganmiz shunda virus <laughs> tarqalganmi endi man hayron bo'lib qolamanda qarang isyorbu kalamush yegandan ko'ra kartoshka yemaysanmi yo bo'lmasa koklet yemaysanmi juda bo'lmasa kasha yega agar judayam chalqab ketgan bo'lsang kampot ichsang ham bo'ladi kampotga kampot bo'lsakg bo'lmaydi bu kalabushga kampot bo'lib o'tiribdi bular qarang endi agar juda agar uh, puli bo'lmaydigan bo'lsa uh, ko'bir yesa ham bo'lardi ko'bir yeganda po'ta uh, shu og'zi qora bo'lardi o'lmasdi lekin endi uh, bu nima bo'ldi butun dunyoga xitoy uh, nomini qora qildii hozircha shunaqada mazmunli suhbat juda judayam ajoyib suhbat bo'lib o'tmoqda endi qarang xitoy o'zi juda judayam rivojlangan davlat mana shu butun dunyoga har xil mana tovarlarni yetkazib beradi butun dunyoni deyarli barcha mahsulot bilan ta'minlaydi ularni tovarlar yetib bormagan davlatni o'zi yo'q ishlab chiqarmagan narsasini o'zi yo'q qanoq endi shundoq rivojlangan davlat shunaqa bir baloga duchor bo'lsa bunga nima deysiz bugaabadiba endi butun dunyoga haqiqatdan hamma narsani tarqatgani rost mana endi virusni ham tarqatdi endi buni o'zi mana shunaqa tarqatib o'rganganda endi boshqa bir balo tarqatmasa bo'ldi endi agar bundan buyon tarqatadigan bo'lsa faqat mana shu o'ziga tarqatsin chunki ular juda judayam ko'pchilik o'sha sal kamaysa ham yomon bo'lmaydi endi mayli uyog'ini qolganini xudo biladi endi xitoydan koronavirus chiqdi ulardan hech qachon boshqa narsa chiqmasin mani taklif qilganingiz uchun rahmat en yana agar suhbatlar bo'lsa bemalol chaqirishingiz mumkin mana bu kirolarda o'ynaganman ana shu bilan gapirib beraman

nabiaka mazmunli suhbatingiz uchun kattakon rahmat xudo xohlasa keyingi efirlarda ko'rishguncha sog' bo'lasiz